sari yo'l valeriy sinelnikov o'n uchinchi qism qarzga botgan hayot begonanikini olib o'zingiznikini berasan deganlaridek qarzga pul olish qarzni berishdan oson bu juda yomon odat bu odat biz yer yuzida omonatmiz jismimiz ham omonatga berilgan biz qaytib kelmaymiz degan dunyoqarashdan kelib chiqqan va hokazo shuning uchun biz qarz olib yashaymiz bu to'g'ri emas sovet hukumati yillarida biz qarzdorlik burch tuyg'usi ruhida tarbiyalangan edik oila oldidagi burch vatan oldidagi burch deyarli butun g'arb dunyosi qarz bilan kun kechiradi va buni va buni butunlay normal holat deb hisoblashadi odamlar ham qarzdorlikning mavjudligiga ko'nikib qolgan va qarzlarsiz yashash shunchaki mumkin emas deb hisoblaydi agar siz o'z hayotingizni boshqara olmasangiz hayotingizni boshqa başka birovlar boshqaradilar qarzlar esa buning uchun ajoyib vosita hisoblanadi kreditga tovar kreditga tovar oldingizmi demak siz qarzdor hisoblanasiz sizning passivingiz o'sib cho'ntagingizni qurita boshlaydi siz bank xo'jayinlarini boyitasiz hayotingizning bir qismi qarzga o'tib ketadi ha siz qarzga olingan buyumdan foydalanasiz ammo bu buyumni sotib olishdagi quvonch tezda o'tib ketadi chunki buyum narkotikdek bir zumlik quvonch bag'ishlaydi ya'ni quvonchning o'zini emas balki soxta quvonchni bag'ishlaydi yelkangizda moliyaviy yuk qoladi haqiqiy quvonchni faqat yaratuvchanlik jarayonidan va o'zingiz hamda atrofdagilar uchun yaratgan farovonlikni ko'rishingizdan olishingiz mumkin aytingchi siz hali pishib yetilmagan olmani yey olasizmi fikranyeishingiz mumkindir qanday qilib o'zingiz ishlab topmagan buyum mashinadan foydalanishingiz mumkin yoki o'zingiz qurmagan uyingizda qanday qilib yashaysiz bema'nilikku bu bunday holatda siz kelgusi avloddan ham qarzdor bo'lib qolasiz va bunga qalbingizni bag'ishlaysiz siz endi erkin emassiz farzandlaringiz ham erkin emas men faqat o'zim yaratgan yoki ajdodlarim menga qoldirganlardan foydalanishi mumkin hatto men ota onalarim qoldirganlaridan foydalansam ham uni ko'paytirmasam u tezda tugaydi foiz uchun pul berish rusda kim foizga pul bersa u odamdan nafratlanganlar ularni juhtlar deb ataganlar va quvg'in qilganlar qur'onda foizga sudxo'rlik uchun pul berish katta gunoh ekanligi aytiladi agar birovga foizga pul bersang o'zingga tovbe qilib qo'yasan bu esa qullikdir bu nafaqat qarzdor uchun balki pul bergan ya'ni yana foizga pul bergan odam uchun xavfli negaligini tushuntiraman qarzdor ongli va ongsiz ravishda qarzdorlik yukidan qutulishga intiladi buning bir varianti u kimdan qarzdor bo'lsa uni jismonan yo'qotishga harakat qiladi odam yo'qmi muammo ma ham yo'q qabilda va ong osti darajasida pul berilishi kerak bo'lgan kishiga qarshi kuchli hujum boshlanadi qarzlarni qaytarish ikkita variantni ko'rib chiqamiz birinchisi siz qarzdorsiz ikkinchisi sizdan qarzdor siz qarzdor bo'lsangiz siz qarzga botgan bo'lsangiz umidsizlanmang har qanday vaziyatdan chiqishning yo'li bor axir o'z hayotimizda barcha vaziyatlarni voqealarni o'zimiz yaratamizku darhol niyat tuzing shuncha summadagi pulni har ikkalamiz rozi bo'ladigan qilib belgilangan vaqtda va belgilangan joyda ushbu odamga qaytaraman endi o'zingizga murojaat qilib ushbu vaziyat sababini aniqlang o'zingizni qarzga qo'yganingiz sababini aniqlab oling yuqoridagilarga qarang shundan keyin yangi fe'l usullarni yarating va eng asosiysi bu dunyoda hech kim hech kimdan hech nima qarzdor emasligini anglang faqat o'zingiz va o'z hayotingiz uchun mas'ulsiz qarzlar fikrlashning eski modelidan qolgan tushuncha shuning uchun yangi modelga o'tayotganingizda eski qarzlardan qutulish lozim aks holda ular sizni ipsiz bog'lab turadi va yangi muammolarni keltirib chiqaradi so'z nafaqat moddiy qarzlar birinchi navbatda axloqiy ma'naviy qarzlar to'g'risida bormoqda buning uchun mas'uliyat va shaxsiy intizom zarur barcha summani birdaniga berish shart emas ularni qismlarga bo'lib bering pulni qismlarga bo'lib bera turib siz niyatingizning jiddiyligini bildirasiz siz faqat sizga kim pul bergan bo'lsa o'sha kishini bu haqda ogohlantiring agar pul foizga olingan bo'lsa imkoni boricha foizini to'lashni rad eting sizdan qarzdor bo'lsalar va ustiga ustak uni berishga shoshilmasalar bu tipik vaziyat bunday paytda ong osti darajasida nimalar kechadi agar kimdir sizga pul berishi lozim bo'lsa unda bu odam siymosi sizning tasavvuringizda aks etadi va sizdan quvvatni tortib oladi chunki qarzdorga nisbatan hissiyot ijobiy bo'lmaydi ko'nglingizda bu odamga nisbatan xafalik iztirob nafrat tahqirlangan nafsoniyat ayrim vaqtlarda ochiq oydin tajovuzkorlik bor mening bir mijozim shunday voqeani aytib berdi bir necha yil oldin men o'z tug'ishgan akamga ma'lum miqdordagi summada pul qarz berdim u menga qarzning yarmisini berdi yarmini berishga shoshilmadi biroz vaqtdan keyin mening miyamga akamning vafoti haqida g'alati fikr keldi bunday hollarda nima qilishni bilganim uchun o'z ong ostimga murojaat qildim akamning vafoti menga nima uchun kerak valeriy vladimirovich bilasizmi qiziq javob oldim ma'lum bo'lishicha qarzni qaytarish uchun gap shundaki akam uylanmagan edi va ular u vafot etib qolsa uning barcha mol mulki menga qolardi unda albatta ko'p bo'lmasada nimalardir bor edi gap shundaki ong ostimning bu qismi menga pulni qaytarish to'g'risida g'amxo'rlik qildi ammo faqat akamning vafoti orqali bu xabar meni to'g'risini aytsam qattiq qayg'uga tushirdi biz nimaga ko'p holda yaqinlarimiz o'limini istashimiz va buni tushunmasligimizni angladim keyin esa salomatligimiz bilan bog'liq muammolar qayerdan deb hayron bo'lamiz ong ostim bilan bunday muloqotdan keyin ko'p narsalarni tushundim men qarzimning bu qismidan akam uchun voz kechdim va uning uzoq yashashini istadim fikr qayerda bo'lsa quvvat o'sha yerda quvvat qayerda bo'lsa qon o'sha yerda degan qoidani eslang bu ham yetmaganday siz qarzga pul berdingizmi demak o'sha odam obraziga yana ruhingizni hayotiy quvvatingizni ham bergan bo'lasiz shu bilan o'zingizni kuchsizlantirasiz bundan tashqari ong osti tajovuzingiz yana o'zingizga qaytib kelishi mumkin chunki bu obraz sizning ong ostingizda o'rnashgan bo'ladi xo'sh nima qilish kerak hammasi juda oddiy birinchi navbatda niyat tuzing men kerakli vaqtda va kerakli joyda u odamga qarzga bergan pulimni o'zim va o'sha odam uchun eng qulay usul bilan qaytarib olaman endi bu pullar albatta sizga qaytadi ammo qanday qilib qaytishini ong ostingiz o'zi o'ylab ko'rsin unga shunday topshiriq bering ammo bu hali hammasi emas endi eng muhimi qarzdorning qarzidan keching ya'ni unga shunday sovg'a qiling qarzini sovg'a qiling agar sizga qarzni qaytarishmasa qarzni qaytarishni talab qilmang javobgarlikni zimmangizga oling bu saboqdan xulosa chiqaring sizdan qarz olishganda koinot sizni puldan xalos qiladi bu puldan uzoqlashishning eng yumshoq varianti siz ularni yo'qotishingiz o'g'irlashlari mumkin edi yoki salomatligingiz bilan bog'liq muammolar paydo bo'lardi sizdan qarz olgan odam aslida sizning xaloskoringiz undan bu qarzni keching olgan sabog'ingiz uchun minnatdorchilik bildiring va unga qarzini shunday sovg'a qiling agar uning manzili yoki telefonini bilsangiz albatta unga o'z qaroringiz haqida xabar bering bir ayol seminarda so'radi men buni xayolan ya'ni qarzdan kechganimni qarzdorga bilintirmay qilishim mumkinmi biroq bunda siz ko'nglingiz tubida pulga va qarzga nisbatan tobeylikni saqlab qolayotgan bo'lasiz sovg'a bu sovg'a hatto o'sha qarzdor odam g'oyib bo'lgan taqdirda ham baribir tanishlar orqali unga bu haqda xabar berish lozim agar sobiq qarzdor bilan aloqa qilishni imkoni bo'lmasa u holda qarzni unga hayolan sovg'a qilish mumkin agar u odamning qarzini kechmasang demak uning jonini olgan bo'lasan axir u nimadir garovga qo'yishi lozimku hali o'z joning bilan oxirigacha hisoblashmasdan turib senga birovning joni kerakmi siz qarzdan kechganingizda ong ostingizda qalbingizda yangi odamlar pul bilim uchun joy bo'shab qoladi siz qarzdan qaytarib olish uchun harakatga sarflagan quvvat sizning o'zingizga qaytadi boshqalarga ozodlik berib o'zing bu dunyoning soxtaliklaridan va buyumlarga tobelikdan ozod bo'lasan mana seminardan bir misol ayol o'z tanishining qarzidan voz kechdi va ishi zudlik bilan yurishib ketdi bir oydan keyin u qarz summasidan ancha ortiqroq pulni oldi hech qanday harakatlarsiz bundan tashqari o'sha odam bilan munosabatlari normallashdi boshqa voqea bilasizmi dedi bir erkak menda bir qiziq vaziyat bo'lgan edi tanishim menga pul berishi lozim edi men unga qo'ng'iroq qilib unga bu pulni sovg'a qilishimni u pulni qaytarmasligi mumkinligini aytdim keyingi kuni esa tanishim kelib menga barcha pullarni qaytardi o'zi qo'rquv ichida men unga bu mening sovg'am chin ko'ngildan sovg'a qilishimni aytdim buni sizning kitobingizga tayangan holda qildim bu uni ozgina tinchlantirdi ammo baribir u pulni qoldirib ketdi bu pullarni nima qiling buni o'z o'rnida koinotning sizga sovg'asi deb qabul qiling o'z fikrlari bilan o'rtoqlashgan seminar qatnashchilaridan biri keltirgan yana bir misol tanishim menga ma'lum miqdordagi summada pul berishi kerak edi men unga qarzdan voz kechganim va unga sovg'a qilganimni telefon orqali yetkazdim ishlarim meni haqiqatan ham o'ngidan kela boshladi pullarim tezda qaytib keldi bir oydan keyin esa bu odam kelib yana qarz so'rayapti nima qilishim kerak men unga shunday dedim vasiliy men senga axir kattagina pulni sovg'a qilgandim ammo ular senga boylik orttirishingga yordamlashmadi demak yana shunday qilishim ahmoqlik men senga pul bermayman va shunday bo'lsa ham senga omad tilayman bilasizmi u xafa bo'lmadi bir necha vaqtdan keyin esa tan oldi sergey sen bilasanmi mendan qarzingni kechganingda seni jinniga chiqargandim shunda kel yana bir bor so'rab ko'raychi bu jinni qarz berarmikin dedim ammo sen normal odam ekansan o'sha sovg'ang uchun esa katta rahmat